Hammaga salomsiz, foydali uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Biz bugun sizlarga boylar va kambag'allar orasidagi farqlar haqida ma'lumot beramiz. Boylik ruhiyat va fikrlash bilan biz o'ylagandan ko'ra kuchliroq bog'liq. Napoleon Hill 1937 yilda chop etilgan 500 nafardan ortiq millioner hayotini tahdid qilish asosida yozilgan Oila va boy bo'lim deb nomlangan kitobida aynan mana shu fikrni ilgari surgandi. Keyingi 30 yil davomida dunyoning eng boy 1200 nafar kishidan intervyu olgan millioner Steve Sibold ham uning fikriga qo'shiladi. Qanchalik ajablanarli bo'lmasin, boylik puldan ko'ra mentalitetga bog'liq, dedi Sibold. Boylar qanday o'ylaydilar? Kitobida shu haqda yozadi. Kitobda yozilishicha, boylar quyidagi tamoyillarga amal qilishadi. Boylar kambag'allikni barcha yomonliklarning ildizi deb bilishadi. Kambag'allar esa hamma narsada pulni ayblashadi. Sibolding aytishicha, kam daromad topadigan oilalarda boyib ketish quyidagicha muhokama qilinadi. Bunday oilalarda bolalarga boylik baxtli tasodif yoki noqonuniy biznes natijasida deb tushuntiriladi. Boylar esa pul baxt kafolati emasligini, lekin hayotni yengil va yoqimli o'tkazishini bilishadi. Boylar xudbinlikni fazilat, kambag'allar esa illat deb bilishadi. Sibold yozadi. Boylar o'zlarini baxtli qilish uchun harakat qilishadi. Ular dunyoni qutqarishga urinishmaydi. Muammo shundaki, kambag'allar bu fikrga qo'shilishmaydi va kambag'alligicha qolishadi. Agar o'zingiz haqingizda qayg'ura olmasangiz, boshqalarga ham yordam berishga imkoniyatingiz bo'lmaydi. O'zingizda yo'q narsani boshqalarga ham ulasha olmaysiz. Boylar tadbirli bo'lishadi. Kambag'allar esa omadga ishonishadi. Olomon lotereya o'yinini tutib olishga umid qilib, ko'p pul haqida orzularga berilgan paytda boylar muammolarini hal qilishadi. Ko'pchilik o'zgalardan yordam kutib yashaydi. Bunday yo'l ko'pincha kambag'allarga mos. Muammolarni hal qilish uchun sarflanadigan vaqt boy beriladi. Boylar foydali bilimlarni egallashadi. Kambag'allar esa umumiy ta'lim bilan cheklanishadi. Aksariyat boy tadbirkorlar hech qanday rasmiy ta'lim olishmagan. Ular o'z pullarini qimmatli tajriba va bilim tufayli topishgan. Ko'pchilik kishilar diplom va sertifikatlar boylik sari yo'l deb o'ylashadi. Ular yanada yuqori darajadagi bilim va ko'nikmalarni olishga urinishmaydi. Boylar esa vosita emas, maqsad qiziqtiradi. Boylar kelajak haqida orzu qilishadi. Kambag'allar esa o'tmish bilan yashashadi. Muntazam ravishda o'tmish haqida o'ylayveradigan odam boyimaydi. Bunday odamlarni ko'pincha tushkunlik va xavfsizlik qamrab oladi. Boylar o'zlariga ishonib va kelajak haqida orzular qilishadi. Rejalar tuzishadi. Boylar pul haqida mantiqan, kambag'allarga esa hissiyot bilan ulashadi. Agarda sizga kanalimiz yoqqan bo'lsa, unda obuna bo'lishni unutmang va videolarimizni tomosha qilishda davom eting.